Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun birgina lazzatli salatingiz bilan tilga tushdingiz. Kim bilsin, ertaga o'zingiz xuddi mana shunday restoranni boshqararsiz. Men, yo'g'i, battar hijolat bo'ldi Gulshirin. Nega bo'lishi mumkin emas? Siz restoranimiz xo'jayiniga mana bu hashamatli restoran boy ota-onasidan meros qolgan deb o'ylaysizmi? Bilsangiz, u kishi ham hamma singari oddiy odam bo'lgan. Hatto talabaligida ota-onasiga og'irligi tushmasligi uchun oshxonada kafelarda ofitsiant bo'lib ishlagan. O'shanda bir kun o'zimning restoranim bo'ladi deb orzu qilar ekan. Mana yillar o'tib o'sha orzusiga erishdi. Lekin bular o'z-o'zidan bo'lmagan. Bu kunlarga yetishguncha qancha mehnat qilgan, og'ir kunlarni boshidan o'tkazgan. Ularning hammasi peshona teri evaziga kelgan. Bolalarini ham mehnatga o'rgatgan. Bolalari darsdan bo'sh paytlarida idish-tovoq yuvish, ofitsiantlik qilib pul topishdan uyalishmaydi. Shunday ekan, siz ham qilayotgan ishingizdan uyalmasligingiz kerak. Hilolaning so'zlari Gulshirinning qalbida o'ziga bo'lgan ishonchni oshirdi. Mening qo'limdan ham shu ish keladi, degan fikr yuragining bir chekkasini yorishtirib turardi. Qo'lidagi pulga qarab, bu pullarda Aziza opaning ham haqqi bor. Axir u bolalarimga qarab turmaganida bu pullarni qayerdan topardim, deb o'yladi. Yotoqxonaga qaytgach, Azizaga bir siqim pul uzatdi. Opajon, mana buni olib qo'ying. Bu nima? Bir pulga, bir Gulshiringa qaradi Aziza. Bu ishlab topgan pullarimdan. Gulshirin gapni qanday boshlashni bilmay bir muddat ikkilandi. Agar bolalarimga qarab turmaganingizda men ishlay olmasdim. Bu chin ko'ngildan. Oz bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rarsiz. Shundagina Aziza gap nimada ekanini tushundi. Gulshirin uzatgan pulni o'ziga qaytardi. Men bu ishni pul uchun qilganim yo'q. Azizaning gap ohangidan biroz achchiqlanganini sezish qiyin emasdi. Lekin Gulshirin qilgan ishidan o'zi hijolat tortdi. Hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi. Agar shunday bo'lsa, mehr-oqibat degan gaplar qayerda qoldi? Odamlar og'ir paytda bir-biriga yelka tutmasa, dunyoda qiyomat qopmaydimi? Qizarib ketdi Aziza. Kechiring opa, pushaymon bo'ldi Gulshirin. Mayli, bu gaplarni unutaylik. Yuziga biroz tabassum yugurdi Azizaning. Ba'zan yetti yot begona kishilar yaqinlaringdan ko'rgan ozorlaringga malham bosadi. Gulshirinning ko'zlariga yosh qalqidi. Meni yaxshi odamlarga ro'baro qilganing uchun o'zingga shukr. Ko'zlari to'la yosh bo'lsa-da, dili ajib bir yengillikdan huzurlanardi. Vaqt eng yaxshi shifo. Ne-ne nomi ketgan tabiblar davo topa olmagan ko'ngil dardlariga u davo bo'ladi. Irodaning xiyonatkorligi oshkor bo'lgan kunlarda Xolida xola xonadonida qiyomat bo'ldi go'yo. Hamma g'azabda, hamma alamzada. Xolida xola ko'ngil so'rash uchun kirgan, aslida gap undirish maqsadida bo'lgan qo'ni-qo'shnilarga ohvoq qiladi. Xudoyimga ne gunohim bor ekanki, ikki kelinim ham novakor chiqdi. Bir-biri bilan kelishib islovatxona ochib qolgan ekan. Yo'g'i egachi, nahotki shunday bo'lsa. Yolg'onda kam hayratlandi g'ibatchi qo'shnilar. Kichik keliningizni ko'u ko'zi o'ynoqlagan edi. Lekin katta keliningiz Gulshirin. Otini aytmang-ye, ota uchkurni. Gapirtirgani qo'ymaydi Xolida xola. Ismini eshitgan odam o'zini qo'y og'zidan chub olmagan qilib ko'rsatgani bilan ichidan pishgan ekan. Otasi olib bergan uyni fohishaxonaga aylantiribdi. Oting uchkur og'zini bilan. Hay, aytmang-ye. Yuz burishtiradi qo'shni. Bu gaplarga har gal yangi sarguzashtlar qo'shilib boyib boraveradi. O'zini Xolida xolaga hamdard qilib ko'rsatgan qo'shnilar darvozadan chiqishi bilan bir-biriga ma'noli ko'z urishtirib olishadi. Ula bu kuningdan qora tovuq don sochar, o'z sirini o'zi ochar. Shuncha yil yonma-yon yashab, Gulshirin kelinning biror egri qadam qo'yganini payqamaganmiz. Bu kampir bo'lsa bechoraning ustidan mag'zava ag'dardi. O'zi Gulshirin kelin ketganidan buyon bu hovlidan fayz ketibdi. Chindan ham Xolida xolaning hovlisi
egasiz tashlab ketgan uy singari qarovsiz bo'lib qolgandi. 2 kunda 2 marta yoqchisa yalagudek qilib supuriladigan hovli endi haftada 1 marta supurgi ko'rishga zor. 1 marta kiyilib, ertasiga yuviladigan kiyimlar sira to'planib qolmasdi. Gulshirin qo'llari oqarib ketguncha kir yuvib dazmollardi. Endi esa kiyimlar haftalab kiyiladi. Yoqasi yag'ir bo'lib ketadi, hamki yuvilmaydi. Ilgari Xolida xolaning istagiga ko'ra 3 bora mazali taomlar qaynaydigan qozon endi bazor 1 marta olov ustiga qo'yiladi. Eng yomoni, ilgari hovlini to'ldirgan bolalar ovozi endi eshitilmaydi. Xotinining xiyonatidan keyin Zafar ko'chaga chiqa olmay qoldi. Hech kim o'ziga biror so'z demasa-da, xayolida hamma uni barmog'i bilan nuqib ko'rsatayotganday, ustidan kulayotganday bo'lardi. Bu isnodga chiday olmay, shartta ishdan bo'shadi-yu, chet elga ishlagani ketib qoldi. Zohid esa u yana ichkilikka berildi. Kun bo'yi biror narsa tatimasa tatimaydi-ki, ammo tinmay ichadi. Ilgari o'zining puliga ichardi. Bora-bora puli ham tugab qoldi. Avval boshda iymanib, ming istihola bilan "Oyi, pul bering" degan buyruqqa aylandi. Dastlab o'g'limning boshiga keyingi paytlarda ko'p ko'rguliklar tushdi. Siqilganidan ichadi-da yigit kishi. Ish topgunicha 3-4 so'm bersam, keyin kelib qolar derdi. Ammo battar bo'lsa bo'ldiki, Zohidning ahvoli aslo o'nglanmadi. Na onaning "O'zingni qo'lga ol" degan o'tinchlari, na otasining o'g'itlari ko'r qildi unga. Chetdan qaragan odam chindan ham Zohid avval ishdan ayrilgani, keyin xotinining nomiga qo'shmachi degan so'z qo'shilib aytilayotgani uchun ichyapti deb o'ylardi. To'g'ri, bu sabablarni ham inkor qilib bo'lmaydi. Ammo Zohidning bu qadar ichkilikka berilishining asosiy sababi Nozima edi. Ha, Zohid uni hamon unutolgani yo'q. O'lim to'shagida yotgan Nozima Gulshirin qon bergandan keyin bolasi bilan bir kechada tug'ruqxonadan g'oyib bo'lib qoldi. O'g'lini aqalli biror marta ko'rmagani, bir kechada ikki aziz insonidan judo bo'lishi Zohidga qattiq ta'sir qildi. Ishongan do'sti Ilhom pand berib, xonavayron qilganida ham bu qadar qattiq kuyinmadi. Gulshirin bor budini sotib, uni qamalishdan qutqarib qolgan paytlarda ham Zohidning fikru xayoli Nozimada edi. Uni ko'p izladi. Nozima ilgari yashagan tumanga borib uyini surishtirib topdi. Ammo kechikkan ekan. Nozimaning ota-onasi hovlini arzon garovga sotib, bir kechada ko'chib ketishibdi. Qayerga ko'chib ketganini hech kim bilmasdi. Shunda ham Zohid umidini uzmadi. Odam igna emaski yo'qolib qolsa, Nozimani albatta topaman. Uni qaytishga, birga yashashga ko'ndiraman. Bolamga o'zim otalik qilaman. Bu fikr Zohidning xayolini butkul band qilgandi. Ko'zi ko'ziga tushsa, Nozimaning qalbida ham eski muhabbat olovi yana alanga olishiga ishonadi. Shu sababdan ham uni izlashdan to'xtamadi. Nozima va o'g'li haqida mujda yetkazgan odam ko'ziga olovday ko'rinadi. Nihoyat, izlanishlari besamar ketmadi. Yaqin tanishlaridan biri Nozimani Toshkentda ko'rganini aytib qoldi. Avvaliga kichik yangani taniy olmadim. Judayam o'zgarib ketibdi. Berilib so'zlarda Rashid ismli tanishi. Ilgari u Zohidning firmasi bilan hamkorlik qilardi. Ular Zohid va Nozimaning munosabatlaridan xabardor bo'lishgani uchun Nozimani hazillashib, kichik yanga deb atashardi. Qayerda ko'rdingiz? Kim bilan ko'rdingiz? Hovli qilib so'radi Zohid. Ish yuzasidan bir tashkilotga borgan edim. Rashid nomdor bir kompaniyani tilga oldi. O'sha yerda ko'rib qoldim. Kichik yanga meni tanib rangi oqarib ketdi. O'zini tanimaslikka oldi. Orqasidan borib, "Yanga, meni tanidingizmi? Rashidman" dedim. Tili zo'rg'a aylanib salomlashdi. Keyin, "Rashid aka, iltimos, meni bu yerda ko'rganingizni hech kimga aytmang. Bu yerdagilar ham siz bilan tanishligimizni umuman oldingi hayotim haqida hech narsa bilishini istamayman. O'zi zo'rg'a ishga joylashdim" dedi. "Lekin yangani izlab yurganingizni ko'ra bila turib, qanday qilib sizga aytmayman?
go'yo katta ishni qoyillatib qo'ygandek gerdaydi Rashid. Zohidning yuragi tez-tez urdi. Nihoyat Nozimas topildi.